Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalda yangi bo'lsangizlar, har doimgidek obuna tugmachani bosib qo'yamiz. Bir dona like bosib turmanglar. Bugungi videomiz nasib bo'lsa ehson yo'nalishida bo'ladi aziz do'stlar, ehson yo'nalishida. Xo'sh, murojaat kelib tushgandi. O'sha murojaatni o'rganish uchun Buxoro viloyat Jondor tuman Davud Mefeyga keldik. Davud qishlog'iga, mahallasiga. Bu yerda Fazliddin Hamroyev akamiz bo'ldi. Fazliddin Hamroyev akamiz bo'ldi. Xo'sh, 3 yildan beri betob ekanlar, joylardan tura olmay ekanlar. O'shani hozir murojaat qilgandik, o'sha o'rganishga kelgandik. Nasib bo'lsa o'zi ko'rib o'rganamiz sharoitlarini. Xo'sh, 21 yilda yiqilganlar. O'zbekistonda shu yerda 21 yil. Xo'sh, ishda turgan joyda yiqilganlar. O'shandan beri xo'sh, to'shakda yotgan ekanlar. Xo'sh, anchadan beri pul kerak ekan, katta pul summa. Xo'sh, davolashga pullar yetishmay turgan ekan. Xo'sh, hech qayerdan kirim bo'lmayapti deydilar. O'shanga hozir sizlardan ehson yo'nalishida murojaat qilyapmiz. Qo'llaringizdan kelgancha Alloh yo'liga savob ish qilaylik. Karta raqamni ekranni pastiga qo'yataman. Rossiyaniki ham bu, O'zbekistonning ham karta raqamlari bo'ladi. Hammalari oila a'zolarini karta raqami. Rossiyaniki karta Sberbank, o'sha Fazliddin akaning ukalariniki bo'ladi. O'zbekistondagi ayollarning karta raqamlari, telefon nomerlari ham qo'yataman. Fazliddin akani uylariga keldik. Bemorimiz Fazliddin akamiz bo'ladilar, Hamroyev. Bu yog'i ayollari bo'ladi. Umidan qopamiz bo'ladilar. Xo'sh, Umid opa, endi gapiring, qachondan beri bu kishi kasal, bemor yotdilar? Janim, 21 yildan beri yotibdilar. Turolmaylar, yurolmaylar, yotgan joylari. 2021'da yiqilganlar. O'shanda bir to'shakda yotdi. Turolmaylar 3 yildan beri. Xo'sh, qayerlarga olib bordingiz? Nima deyishdi? Qayerga olib borish kerak? Jondorga yotqizdim, xonaga yotqizdim, chetga chiqib bilmayapman. Toshkentga olib boraman dedim. Ko'proq mablag' kerak. Xo'sh, bu jondordek doktorlar nima deyishdi? Vaqt kerak deydi. Shaharga olib bordingizmi? Qo'rga olib boribdim. Ular nima deyishyapti endi? Bilmayman. Vaqt kerak. Vaqt deydi. Xo'sh, ana bu akamiz aytgandilar, Toshkentga borakan davolash. Bir ko'rib nima qilish o'zi 40 million deyaptilar. 40 million. Bir havo bilan buni, bir xaromazlarni nima qildirish 40 million. Bu kishini operatsiya qilish mumkin emas. Operatsiya bo'lmaydi. Davolash kerak, shu lechenya qilib, keyin massaj bu nimadir kerakda. Bu xaromaz tarafdan yiqilib nima bo'lganlarda? Bo'yindan. Oyoqlar ishlamaydi ichki. Ishlamaydi. Qo'llari ham harakat keladimi? Yo'q, qo'llari ham ishlamaydi. O'zini oqqa dediraman. Qimirlaydi. Qimirlaydi. Ishlamaydi. Bu barmoqlar ham nima bermaydi? Yo'q, ishlamaydi. O'shani aziz do'stlar, Toshkentga olib bir ko'rsatib, bir kun avval ko'rsatib, shu havo bilan davolayotgan aromag'izni orqa taraf, miyani orqa tarafini o'shanga 40 million so'm kerak ekan. Bu kishinda unaqa nashtali chinolalar juda ham ko'p mablag' kerak. Ko'p mablag' kerak. O'shanga karta raqamdan ekranni pastiga turadi. Xo'sh, o'zlarining telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol chiqib, moddiy tarafdan roza Ramazon oyida bir yordam qiling akamizga. Alloh hammamizni rozi bo'lsin. Xo'sh, yana biror gapingiz bormi? Murojaat qilsangiz, ana yurtdoshlarimiz ko'rib turibdi, dindoshlarimiz ko'p. Qozog'iston, tojik, qirg'iz, o'zbek dindoshlarimiz. Qo'jayim, oyoqqa tursinlar. Sadoqat qaytmasa Allohdan qaytsin. Yurisinlar shu kishi deyman. Nasib, inshaalloh. Bilan qarashib o'tirmaydi, obunachilarimiz ham juda ko'p. Qo'ldan kelgancha o'zlarini oilasidan ziyoti bo'lganda katta raqamlariz bu. Bemalol nima qilsangizlar bo'ladi. Fazliddin akamizni nimalar uchun. Akamiz o'zlari hozir necha yoshdalar bu kishi? 53 yoshdalar. 3 yildan beri o'zi to'shakda yotishi o'zi bo'lmaydi.
Hoş. Yani öyle de kimle bu? Bitti oğlum, onlar yaralandı. Oğlu önce geçeyle mi? Yok, öyle işler. Yani Kerem yok ha. Kerem mablağ. Kerem yok. Pensiya, yoldan pul Bir yok mu aralarda? pensiyonlarımız da mı? Pensiyonlar yoldan pulu kanca bu? 600 bin Yoldan son. pul. Pensiyonda 800 bin, yoldan pulları 380. Bu yoldan pulu. Doğru kol da ortmaydı. Bu. Bunlar 100 dolara bu mekan bu. Doğru Mekanı kolla da burada atmayın. olan çıkışlar ya bir 100 dolar işini bilmedi de ben bunun için yok. Vansa yok ki amelana pullar yetmedi. Her Şurada üç uydu günde valla da. Her üç günde doğru dar mı? Okul bitiramız. Büyük kol. Hmm. Oğru koldur ki doğru. İçine Fakat atarım. Kol, oğru koldur hadi gel. Kolu bitirttiler de başka Orada kollarını var. kaldıra Mablağı diye. yok. Özü bitti şu doğru gölgen bir günlük kaç getirdi ki? Kesin gelir mi? Ha bir 400, 300. Münayra oldu. Münir bir günde. Kımatlar, şeritler kımatlar. doğruluk gelmiş Ha bu bir bunlar. oyda bunca pinsabdan 1 milyon 100 Yok bin bölse hiç. ne yukarı 3-4 gün gelin görmeyken de. Vermekten o diyor da Medunya'nın üzleri. Demek ol bor kildiler ne oydayım bülere. Dediler ne oyayım ol bor kildiler. Üzgeç bir malı. Hoş aziz abunatçılar. Hoş dindarçılar. Kuru oturgen bu sizde bir 10 kişi. Hoş ihson kılaman degen akakalarınız bo'lishi mumkin bemalol shikoyat raqamlarga hoş nima qilishingiz mumkin sponsorlarni topilishi mumkin Rezoyda yordam ro'zoida kılıyla. Alloh uchun yordam qilinglar bulardan qaytmasa xudodan qaytsin Yol ne verelim, tüyün göre değiller, durup hareketle yüzüm değiller. nasip olsun inşallah yaxshi bo'lib ketadi bularni qarshi turishmaydi obnashlarimiz ham. Hoş, Buxoro viloyati Jondor tuman Davud qishlog'idan bo'lyapti videosi yopganmiz. Chaqirganda murojaat qilib xush keldik. Boricha shaharlarni o'rganib chiqdik. Haqiqatdan ham ahvollari og'ir. Xo'sh, kirim yo'q. Kuniga 300-400 ming ukol dori olib o'tirdilar. Bu kishini operatsiya qilish mumkin emas ekan, faqat davolash kerak ekan, shu massaj nima? O'shani bitta Toshkentga borib ko'rsatishga havo bilan aromag'izlar nima qildirishga 40 million pul kerak ekan. Bu 4000 dollar degani. Endi bu nashin martaga, lichinaga bu kishi davolanadi, endi buni Xudo biladi. 4-5 bo'ladimi, 3 bo'ladimi, 100 milliondan ziyod pul kerak. Xo'sh, ehsonlaringizni daraxt tutmaysizlar degani aytaman. Ekranni pastiga telefon nomerlari bor bemalol telefon qilsangizlar ham ma'lumot olsangizlar ham bo'ladi. Xolamizda bo'ladi telefon nomer karta raqamlari ham o'zlariniki. Sberbank karta raqam. Xo'sh, qaynukalaringizmi? Siz qaynukangiz bu kishi ukalariniki bo'ladimi? Siz ukangizki. Shu xolamiz ukalarini nimasi? Ism shariflarimi? Kim deb chiqadi? Royla. Familiyasını Ya singlinizmi? ha, Cihan'ın mı kodunu? Ha, Şükrü Asya'da, Şükrü'nün nomi da bo'ladi. Hoş bir malol nima qilaverasiz da. Hoş bitta hay duo qilasizmi? Shu obunachilarimizni nimasiga? Siz qilib berasizmi? Duo. Birontasi duo qilib bering obunachilar Rossiyada yurganlar uchun. Duo qilib bering Rossiyada shu har qayerda Koreyada musofirda yurgan obunachilarimiz bu. Nomiga bitta duo qilib nima qilib bering. Yurgan musofirlarga, Rossiyada, Koreyada yurgan musofirlarga sog'lik salomatlik tilayman. Ishlari bir bo'lsin. Zo'r tortdim. Mayli, mayli, o'rin turmangiz. Mani ishlar bo'lsin qilaman. Yo'q. Zo'r sog'lik tilayman. Amin. Allohu akbar. Ana ko'rib turibsizlar, bu kishini harakat qila olmaydi, oyoqlari ham, qo'llari ham harakati yo'q. O'shanchasi do'stlar qo'lidan kelgancha yordam qilaylik. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin.